Qizil piyozning qanday foydalari borligini bilasizmi? Jigar kasalliklarida qizil piyozni qanday iste'mol qilish kerak va qanday hollarda jigarni davolashda undan foydalanib bo'lmaydi? Videoni oxirgacha tomosha qiling va shular haqida bilib oling. Agarda bizning video 10 mingta like yig'sa, biz keyingi lavhalarimizda yanada ko'p qiziqarli, foydali va muhimi kerakli maslahatlar berishga harakat qilamiz. Shuning uchun albatta like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Doktor K salomatlik markazi. Bizning maqsad har bir insonni sog'lomlashtirish. Qizil piyoz yoki boshqachasiga aytganda, piyozning siyoh rang navi nafaqat pazandachilikda, balki jigar kasalliklarini davolashda ham samaralidir. Xo'sh, u qanday afzalliklarga ega? Qizil piyoz o'z tarkibida yuqori konsentratli askorbin kislotasi, glyukoza, fruktoza, maltoza va saxaroza kabi tabiiy qand moddalari, azotli birikmalar, shuningdek, B guruhi vitaminlari, nikotin kislotasi, turli minerallar, ko'pgina kalsiy va temir moddasini saqlaydi. Organizmning turli infeksiyalarga qarshiligini oshiradi va bir qancha bakterial qo'zg'atuvchilar bilan kurashdi. Qizil piyoz ayni muddaodir. U hujayralar qayta tiklanishini faollashtiradi, fermentlar ishlab chiqarilishini oshiradi, safro ajralishini ta'minlaydi, o'simta paydo bo'lishining oldini oladi hamda jigarni toksinlardan tozalash vositasi hisoblanadi. Qizil piyoz jigarga qanday ta'sir ko'rsatadi? O'z tarkibining boyligiga ko'ra, qizil piyoz jigarda quyidagi o'zgarishlarni sodir etadi. Safro hosil bo'lishini rag'batlantiradi va uning suyulishi natijasida sekretsiya jarayoni osonlashadi. Bu esa o'z navbatida o't pufagida poliplar, uning o'tish yo'llarida toshlar hosil bo'lmasligini profilaktikasidir. Turli infeksion kasalliklar fonida organizmda turib qolgan dori yoki oziq-ovqat mahsulotlari qoldiqlari bilan zararlangan jigar hujayralarini toksinlardan tozalaydi. Virusli va yog'li gepatit kasalliklarini davolashda ishtirok etib, jigar sirrozida qayta tiklovchi ta'sir ko'rsatadi. Jigar hujayralari yangilanishiga yordam beradi va to'qimalarni tiklaydi. Fibrozning oldini oladi. Hujayralar metabolizmini rag'batlantiradi. Jigarni qizil piyoz bilan qanday davolaymiz? Piyozli davolash muolajalaridan oldin jigar holatini tekshirib olgan ma'qul. Buning uchun umumiy qon tahlili va biokimyoviy jarayonlardan o'tganingiz kifoya. Davolovchi shifokoringizdan ham maslahat olasiz. Piyoz va shakar aralashmasidan hosil bo'lgan sharbatni qabul qilish jarayonida dietaga amal qilishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni, yog'li, dudlangan, qovurilgan ovqatlar, alkogol va gazli ichimliklarni kundalik taomnomangizdan chiqarib tashlashingizga to'g'ri keladi. Dorivor damlamani tayyorlashda qizil piyoz va shakar kerak bo'ladi. Piyozni artib, go'sht qiymalagich yoki blenderda maydalaymiz. Hosil bo'lgan massani shakar bilan aralashtiramiz. 1 kilogram piyozga 1 kilogram shakar to'g'ri keladi. Endi aralashmamiz qorong'u va salqin joyda 10 kun davomida tindiriladi. Tayyor bo'lgach, sharbatini ajratib olamiz. Aynan mana shu sharbat jigarning turli kasalliklarida eng samarali davo chorasidir. U kuniga 3 mahal, bir osh qoshiqdan ovqatdan oldin qabul qilinadi. Surunkali xolestitsitni davolashda esa pishirilgan piyoz foydalidir. Qizil piyozni albatta artib, yuvib bo'lgach, mayda to'g'raymiz va gaz patnisiga yoyamiz. Ustini qand upasi bilan yopamiz hamda oltin rang tusga kirgunicha duxovkada pishirib olamiz. 1 kilogram piyozga 500 gram qand upasi to'g'ri keladi. Tayyor qand upali pishirilgan piyozni muzlatkichda saqlaymiz. Nonushta va kechki ovqatdan oldin bir choy qoshiqdan iste'mol qilamiz. Umuman olganda, qizil piyoz butun organizm uchun foydalidir, ayniqsa jigarga. Shunday bo'lsa ham, ba'zi ehtiyot choralarini eslatib o'tamiz. Kimlarga qizil piyoz bilan davolanish taqiqlanadi? Shakar va piyozli aralashma oshqozon hamda ichagida muammosi bor kishilarga tavsiya etilmaydi. Oshqozon shilla qavatida yazva, eroziya va qon ketish holatlari bo'lsa, qizil piyoz bilan davolash muolajalari o'tkazilmaydi. Shuningdek, allergiya va ba'zi moddalarni ko'tara olmaslik holatlarida ham tavsiya etilmaydi. Qandli diabet kasalligida piyozni o'zini iste'mol qilish mumkin bo'lsa ham, shakarli aralashmani qabul qilish mumkin emas. Har qanday holatda ham bu haqida davolovchi shifokor bilan maslahatlashgan ma'qul. Bu haqida nima deb o'ylashingizni bizga kommentariyalarda yozib qoldiring.
Agar sog'lik va uzoq umr ko'rish haqidagi boshqa videolarimizni o'tkazib yuborishni xohlamasangiz, kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Sog' bo'ling va umringiz uzoq bo'lsin. Agarda bizning video 10 mingta like yig'sa, biz keyingi lavhalarimizda yanada ko'p qiziqarli, foydali va muhimi kerakli maslahatlar berishga harakat qilamiz. O'ylaymanki, ushbu sonda o'zingiz uchun kerakli va foydali bo'lgan ma'lumotlarni oldingiz. Aziz do'stlar, har biringizning bizga bo'lgan e'tiboringiz juda ham muhim. Shuning uchun albatta like bosing va kanalimizga obuna bo'ling. O'zingizga doim g'amxo'rlik qiling va albatta sog' salomat bo'ling. Ko'rishguncha.